Ular gohida arazlashadi, gohida baqir-chaqir, ammo asosiy maqsad bitta. Yevropadagi yangi yil kayfiyatini telekanalimiz tomoshabinlariga ulashish. O'zbek aktyorlari dastavval Chexiya poytaxti Praga shahriga tashrif buyurishdi. Bu poytaxt shaharda iqlim mo'tadil. Parvozlar shahriga xush keldingiz. Yana boshladingiz, yana boshladingiz. Eski dardingiz qo'zg'adi. Biz nimaga keldik? Voy. Biz tomoshabinlarimizga Pragani yaxshilab ko'rsatishimiz kerak. Good car. Good car. Shahar tarixiy manbalarda 928-yilda tilga olingan. Mashinasozlikning turli sohalari, kimyo, to'qimachilik, tikuvchilik, oziq-ovqat sanoati rivojlangan. Shaharda o'nlab musiqa va tasviriy san'at akademiyalari, Karl kabi yirik universitetlar, milliy muzey hamda galereya, 25 dan ortiq teatrlar mavjud. Pragada 10-18 asrlarga oid me'moriy va tarixiy obidalar juda yaxshi saqlangan. Pragani yana bir eng ajoyib bo'lgan narsalardan bittasi buni tor ko'chalari. Hozir o'sha tor ko'chalarga kiramiz birgalikda. Qani yuringlar biz bilan. Kim bilasizmi? Ko'chalardagi har bitta uylarga ahamiyat beradigan bo'lsak, akbar aka. Har bitta bino har xil rangda bo'yalgan. Qarang, qaymoq rang, kul rang. Siz bilan Yevropani aylanish yaxshi, lekin juda ham ko'p gapirasiz, Shahzoda xonim. Yo'q, shunaqa deb o'ylaysizmi? Bilasizmi? Ko'p narsalarga chalg'avorasiz. Keyin men siz bilan juda ham zerikyapman. Boshqa boshlovchi bo'lganda yana ham yaxshi bo'lardi. Yo'q. Voy, bu anaqa iplar orqali boshqariladigan o'yinchoqlar. Albatta. Qaysi biri yo'q? Mana shu menga o'xshar ekan. Qaranglar. Tanlab oling. Nimani tanlaysiz? Men qarang. Toting. Biz tomoshabinlarimizga Praga shahri, umuman biz boradigan davlatlarda qanchadan qancha ko'p bo'lgan shaharlarimizda ham kamroq pul ishlatishni, ortiqcha narsalarga ahamiyat bermaslikni o'rgatishimiz kerak. Mehmonxonadan kam pul olganimizni iltimosak kerak. Mana shu donani olib beraman. Yo'q, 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 bu xarajatlardan oshib ketadi. Toting. Toshkentdan esalik uchun. Sog' bo'lasizmi? Yo'q, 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 yo'q. Almasharmiz balki, almashar balki. Iltimos qilib ko'rmaymiz. Gaplashib ko'ring, qani. Qayerda ekan? Qani, so'rab ko'ramiz. Iltimos. Здравствуйте. Как ваше здоровье? Все хорошо? Мы хотели вам сделать такое предложение. У нас есть свой сувенир национальный. Мы вам дарим свой сувенир, а вы нам свой. Вам интересно? Просто девочка хочет, очень хочет с собой забрать куклу. Сейчас, я вам сам самую лучшую. Вот, это наш национальный герой. Это ручная работа. Его зовут Хакимбой? Хакимбой. Да. Хакимбой. Вот видите, он такой веселый, пузатый. У него здесь мед хранится. Вы согласны с нашим предложением? Вот это понравилось ей. Мы можем обменять с вами? Да. Благодарю. Thank you. Спасибо. В Кордилам, Прага шахрада, шунака бир имкониятли борки. Biz o'zimizni sovg'amizni taklif qilgan holatda o'rniga biz qo'g'irchoq oldik. Это ноги? Да. Ага. А руки? Это ноги, да? Классно. Можно попробовать? Ну-ка попробуй. Харгат куринч фан? Как вас зовут? Представьте, пожалуйста. Александр. Александр, меня Акбар Ходжа зовут. Очень приятно. Это Шахзода. Шахзода. Теперь он наш друг. Приезжайте к нам в Узбекистан. Кстати, у нас есть замечательные города исторические. Самарканд, Бухара, Хива,
вы в Ташкент, приезжайте к нам в гости, и у нас у вас тоже будет очень-очень много таких подарков и сюрпризов. Маленький ой, алмаштырмасам? Йок, алмаштырмасам, болды, уят болады. Итар енді, инсафтар бар екен. Бұл талы бұны қарайлы, шағзады, шағзады. Берді бізәнен пұлымызы бар екен, 500 сумли. Ой, бізәнен пұл? У вас 500 сум. Наши купюры. Это сумма узбекские. Подождите, это знак, это знак. Сейчас, секунду, я вернусь. Димак, хазар. А у вас других купюр нет наших? Отлично, мы сейчас все исправим. Портала, меніңше 500 сум тұрған жайда, албатта яныда 1000 сум тұрыш керек. О, март болып кетіпсіз ма? Это вам от нас подарок. Вам спасибо. Вам спасибо. Ну что, вы пошли тогда? Спасибо, Александр. Спасибо. Увидимся. Да. Всего доброго. Пойтахт кучалардаги байромона кайфият, ойин, кулгу ва рақслар. Хеч бир назардан четта қолмаслиги керак. Бу ҳали бошланиши. Бизни кузатиб боринг. My Five телеканалида. Travel Five. Тамоша қилинг. Mazali. Bizning oila ko'p vaqtni birgalikda o'tkazadi. Oilamizning tanlovi bu sog'lom va faol hayot tarzi. Family'ni tanlab, biz oilamizning kundalik suv balansini tiklashga yordam beramiz. Va biz qayerda bo'lmaylik, Family doim biz bilan. Chunki biz bir oilamiz. Family hamma oila uchun. Ba'zi narsalar o'zgacha odamlar uchun mo'ljallangan, oilasini qadrlaydiganlar uchun, baxtni baham ko'radiganlar uchun, iliqlik olib kiradiganlar uchun, muhabbatga ishonadiganlar uchun. Hilvay joyi faqat sevadiganlar uchun. Кофе Голд. Бахтинг новый год. Bolalikning beg'ubor damlari, yorqin taassurotlar va unutilmas daqiqalar. Rostrasi baraka konstruktorlari bolajoningiz uchun munosib sovg'a. Farzandingizdan mehringizni darig' tutmang. Qolgani esa bizning zimmamizda. Rosti-rosti baraka, baxtli bolalik sari. Biologik faol qo'shimchalar. Eliksir sog'lig'im, hayotim go'zalligi. Super, yangi yil bilan bolajonlar. Dogbir Max sizga yo'talda, temperaturada, bosh og'rig'i va tumovda yordam beradi. Dogbir Max. Haqiqiy shokoladni xohlaysizmi? Bu Milagro. Zizi manda borku. Zizi juda mazali. Shokoladmi? Unda faqat Estello. Ehtiyot bo'linglar. Nima? Yerga qara yuringlar, qandaydir ayiq turibdi. Xayrli kun. Salom ayiqcha. May. Boyiqchaga g'amxo'rlik qilinglar. Bizunga...